5,5 milyona bozorda ham bermaydi uka, ha deb turing. Sizni obunachilaringizga 5 million so'mdan qo'yiladi ko'rsating. Bu tish yorgani bormi, yo'qmi? Tish yorgani bittami ikkita tish yorgani bor xolos. Qolgani tish qo'zi. Hali tish qo'zimi? Mana shunisi tish yorgan. Endi ikki tish hali tug'ilmagan bu jonivor korpuslarni qarang. Birdan balandligi akalar, xudo xolasa chiqqaniga olaverasizlar mana. Jonivorda kalla korpuslarni mana akalar. 4 tish jonivor. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar. Xudo xolasa akalar, katta partalarimiz xudo xolasa bugunga yetib keldi akalar. Biz syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaquron qishlog'ida syomka qilyapmiz akalar. Bugun 31-iyul sanasi bilan xudo xolasa Saydul ayyom kuni, juma ayyomi hammamizga xayrli va barakotli bo'lsin deb biz syomkalarimizni boshladik. G'alamjon akamizni anchadan buni kutib, mashg'ulotda olib kelsalar, o'zim syomka qilaman deb kutib yurdim. Tojikistondan haqiqiy zo'rlardan ko'plar G'alamjon akam. Assalomu alaykum G'alamjon aka. Assalomu alaykum, alaykum salom. Assalomu alaykum hoji tog'a, hoji onalarim. Bugun juma ayyomlaring hammalaringga qutlug kelsin. Tojikistonda yetib keldim Dushanbedan Rustamjon. Bugun 30 ta 40 ta qo'y bilan yetib keldim. Qo'ylarni kichigina olib kelmadim bugun Rustamjon. Tozalari keldi. Tozalari keldi. 100 kilo 90 kilolik sog'liqlar bilan yetib keldim Rustamjon. Pulga sog'liq chiqadi bugunga. Bugun faqat sog'liq chiqadi oxiriga Rustamjon. Jonivorlarga qarang, bittadan ahamiyatli bir qo'ying akalar. Qiziqqanlar kimni shabloniga tushsa mashg'ulotda bitta-bittami, ikkita-ikkitami olib qurbingiz yetganlicha bor hammasini olib tashlab qo'ying akalar. Maza qilib bir daromadini qilib ma'qullardan bitta-bitta bolani tushirib olsalaring, maza qilib deb qo'yxonaga kirgandan keyin qo'yni tomosha qilib bahri dilingizni ochadigan qo'ylar yetib kelibdi. Jonivorlarni qarang. Qo'chqori ham bormi deyman buni ichida G'alamjon aka? Yo'q, buni ichida qo'chqori yo'q Rustamjon. Hammasi sog'liq, hammasi yelikan sog'liqlar. Mashinasini sizga aytdim-ku. Qo'chqor debman men bunisini. Rustamjon mashinlarimiz ham 100 kilolik tashli sog'liqlar. Aha. Endi bitta ikkita tuqqan sog'liqlar. Bitta ikkita tuqqan. Bitta ikkita tuqqan sog'liqlar. Yoshlari qanaqa? 4 tish asosan, bitta ikkita 6 tishi bor xolos. Bitta ikkita 6 tishi bor xolos. Bu toniga bitta ahamiyatni berib qo'ying. Nima deyapti akalar? Xudo xolasa bitta ikkitasini juda realni bo'lsa, bitta ikkitani o'lchab, xudo xolasa kim bitta katta, bitta kichigini ushab, chiroyli qilib bir ma'lumotlarni berib, qo'ldan kelganicha obunachilarimizga yetkazaylik bularni. Mana qo'ylarimizni ko'ringlar, birma-bir bemalol. Qiziq qilib jonivorlarni qarang, o'ta chors. Men shunisini G'alamjonga qo'chqor debman men. Sog'liq bu qo'chqorgadan beradi bu G'alam aka. Qo'chqorgadan beradiganlarni olib kelaman. Qo'chqorgadan berdi ham yer haqiqiy bo'ladigani tozasi, original akalar. Rustamjon mendan olib duo qilsin, hoji onalarim duo qilsin, hoji otalarim duo qilsin. Laykni bosib otangga rahmat shunaqa qo'ylarni akilgan deb tursa bo'ldi. Maza qilib mana jonivorni qarang. Menga ko'ring. Mana akalar. Xudo xolasa chiqqaniga olaverasizlar. Bosaverir degan variantlar yetib kelibdi. Mana. Jonivor 4 endi chiqyapti ekan. Asosan hali o'tib ham ulgurmabdi bu jonivorni qarang. Mana uni o'ta bahaybatlari G'alamjon aka bu narxi qanchadan chiqadi endi? 10 ta pastda chiqadimi ishqilib? Ichida 1000 dollarga sotmaganim ham bor qo'ylardi. Hammasini narxini xudo xolasa chiroyli qilib, duo qiladigan qilib, negativ yozmaydigan qilib, haqiqatan rahmat deydigan qilib qo'yib beraman. Qo'lda bering G'alam aka. Nech puldan? 9 million 500 ming so'mdan beraman Rustamjon. 9 million 500, uni 10 dan qo'yib qo'ying. Tep-tekisda necha soni? Soni 10 dona bir pachka. 100 million bir pachka berishaversin. Ichida deb turing. 1000 dollarga bermagan sog'liqlarim bor. 1000 dollar bittan usha olmang. Tag'lam aka bitta 10 donani olishyapti. Bu chiroyli qilib buni issiqda tellab ketdi. Siz ham men ham bitta narx qo'ying. Uni 9 million 300 deymi? Rustamjon. Yo 100 ming 1 million o'tib berasiz. Yo'q-ku. Hay. Qo'ylar sizga ko'rinmayapti. Qo'y ko'rinyapti, 10 tasini olishadi G'alam aka, 10 tasiga. 10 tasiga pulsana berish oson. 9 milliondan qilib beraman. Mana o'zimdan o't chiqdi Rustamjon. 9 milliondanmi? Sizdan o'tib ketdi. 9 million. 8 ni pastida berasiz. 8 ni pastida? 8 ni pastida buni hech chiqayda bermaydi. Men o'g'irlab qo'yanim yo'q Rustamboy, qo'ylar 8 ni pastida qo'yib berasiz. 3 kilolik sog'liqlar ko'rib turibsiz. Jonivorlar qarang. O'ta bahaybat. Jonivor nima deyapti akalar? Jonivorga qarang, bu o'ta bahaybat-ku. G'alam aka, kun isidi mana, o'zingiz ko'rib turibsiz. Issiq o'tdi haqiqatda. Issiq o'tganda bitta issiq o'tni qilib beringchi. Bitta issiq o'tni qilaymi? Hoji tog'a, shaytiga bitta laykni bosing. 8 million 500 ming so'mni olishsin. 8 ni pastida berasiz. O'g'lim, gap yo'q, otangga rahmat deyishsin. 8 million so'mni olishsin. Mana erkakchalar o'zi. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Dastlabki Samarqandga do yetkizaman, otangga rahmat. Buxorogacha qilib berasiz. Buxoroga do qilib beraman. Men joningiz sog' bo'lsin akalar.
aloqada bo'lasizlar akalar. 8 million so'mdan akalar yakkala olishga savdosi bor akalar. Kimni shabloniga desa telefon qilaverasizlar, bexayr ish bo'lmaydi. 10 donasini bitta olib qo'yinglar, bitta tug'diringlar, maza qilib 10 yil daromadini qilasizlar. Sotmaganim bor. Optimiga olishsin, mana issiq o'tdi dedingiz 8 million so'mdan qilib berdim, bosdim. Jonni hisobosini akalar 10 donasini akalar telefon qilaverasizlar, ish bitadi. Yo'qsa biz keyingi paytlarimizni olib chiqaramiz. Videoni yerimmasdan o'rishib ko'rib turing. Mana haqiqiy bugungi G'ulomjon akam zo'rlarni olib kelibdilar. Jonivorlarga bittadan ahamiyat berib qo'ygan akalar. Xohlang buni qo'ylarni olib maza qiling akalar. Xohlang tomosha qilib maza qiling akalar. Qo'ylar xudo xolasa qiziqqanlarga bemalol tavsiya qiladigan variantidan akalar. Hozir mashg'ulot akalar ko'rdim YouTube'da akalar 8,5 million so'mdan chiqarishdi, lekin xudo xolasa bu qo'ylarni yengil qilib G'ulomjon akam zo'r qilib chiqarib beraman debdilar. Hali qo'chqor ko'rmagan bular G'ulomjon aka. Yo'q, ular qo'chqor ko'rmagan uka. Xudo xolasa endi buni qo'chqor zo'ridan qo'shishadi. Qo'y zo'ri, qo'chqorda ham zo'rini qo'shishadi. Zo'rini qo'shishadi. Ha, Rustamjon 15 ta, 20 ta qo'y sig'atda bitta labo olgan. Buni 10 tasi qisilib qoladi. 10 tasi qisilib qoladigan variant bu. Jonivorni qarang. Haqiqiy jonivorni qarang buni. O'ta bahaybatlari ham bor ekan. Xo'p, G'ulomjon aka, soni nechta endi bular? Soni 10 dona bir pachka Rustamjon. 10 dona bir pachka. Hoji tog'amda qo'ylari xudo xolasa. Xudo xolasa olib borib jonivorlarni haqiqiy akalar zo'rini olaman dedingiz mana. 50 ta akalar jaydar qo'y baxmanga, bundan 10 ta, 5 ta qurbingiz yetganicha tashab qo'yinglar akalar. O'sha 50 tani xudo xolasa kayfini bemalol beradigan, o'sha 50 ta qo'y bilan tenglashiradigan vajlar yetib kelibdi akalar, xudo xolasa. Sizga gapingizni bo'ldim-ku. Yana bitta gapda, bozorda mana shu qo'yni 9 millionga bermaydi. Libboy odamini tortishaman, Libboy negativini tortishaman. Men 8 million ham qo'ymayman. Optimiga borib, sizga vobshi yengil qo'y beraman. Narxni eshitib o'zingiz ham kulaverasiz shu. Kulaveramiz, xudo xolasa. Narx vobshi bomba bo'ladi, xudo xolasa. Bomba, xudo xolasa mana qo'ylarni quyruqlari ochiq akalar bemalol. Kimni shabloniga desa bemalol telefon qilinglar. O'sha bitta endi bo'yin o'lchab qo'yaylik, masofadan turib olishadi-da. Chiroyli qilib o'sha xudo xolasa bitta endi bo'yin o'lchab, ha, bitta katta, bitta kichik. Shunday o'shanglar. Bitta shunday qilib o'lchab, realni bo'lsa endi masofadan turib olishgandan keyin bitta o'lchab qo'yganimiz yaxshi-da endi. Mana Rustamjon. Mana yerdan o'zlari ko'rib olishaveradi. Chiqqaniga olaverasizlar akalar, mana davlat standartidagi metrga salkam 90 kuyapti qo'yimiz. Mana xudo xolasa qiziqqanlar. Kichkinasidan ham. Mo'la qarang, jonivorlarda bemalol bitta ikkitasidan ham o'shangacha o'sha qo'yavering mana. Uyda chorsaganmi jonivorda qarang. Mana mashalloh. Mana Rustamjon. Mana bemalol yerdan balandligi. Akalar chiqqaniga olaverasizlar mana. Xudo xolasa qo'za bu hali. Mana jonivor guruch. Qo'chqorga tayyor variantidan. Yakka bo'lsa keyin qo'y ko'rinadi-da, mana jonivorlarni qarang. Rustamjon bu yerda bitta hektar tishyorga xolos. Ular qo'ylar tug'magan hali. Hali tug'magan. Ayda qarisi yo'q. Agar 4 tish, 6 tish qo'y bo'ladigan bo'lsa, men bekarga beraman. Endi 2 tishga yoriyapti qo'ylar. Nech puldan endi bu G'ulomjon aka? Rustamjon bular 8 milliondan o'zi bozorda bermaydi. Men Tojikistondan o'zim borib olib keldim deyapman, bo'lsa xalqqa bo'lsin. Xalq duo qilsin. Ota-enangga rahmat, senda qo'lni baqqanga desin, 7,5 millionni pastga qo'yaman dedim. 7 million 400 ming so'mlar Rustamjon tortishmaysiz. Qo'ylarga tortishimiz akalar. Qo'ylarni yengil qo'yib beryapman. Sizga yangi mana 10 ta qo'yimiz olishyapti endi. Sizga 75 million pul sanab berishim oson emas. Buni 7 milliondan berasiz endi. Dastlabkasi Samarqandgacha qilib berasiz. 10 oyog'i kelishgan holda qilib berasiz. Men qo'ylarga borib 500 ming, 600 ming qo'ymayman. Menga 200 ming, 150 mingdan yetadi. Mendagina qonim bor, menga xudo xolasa o'sha yetadi, ikkita o'g'lim bor. Shularga yetib tursa bo'ldi Rustamjon. Men bundan dunyo orttirmayman. Menga ozgina qo'yda qilsin 7 million 400 ming so'mdan Samarqandga hoji tog'alarimga yetkazib beraman. Bitta narx aytasiz mana G'ulomjon aka, kunamiz o'zingiz ham tillab bityapsiz. Chiroyli qilib buni qo'ylar narxini yo'lida qilib qo'yib berasiz. Gap so'z yo'q. Jonivorlarni qarang, G'ulomjon aka, buni bitta olishadi. Buni chiroyli qilib bitta o'tib berasiz. Men bitta gapiraman. 7 milliondan bermayapsiz. Ustiga yurib berishadi, chiroyli qilib. Rustamjon o'zimga 7 million tevasida yetib kelgan uka. 7 million ustiga jichchadan o'tib yetib kelgan, to'g'risida, to'g'risini aytorishim kerak. Akalar, so'nggi partiyamizga mana yarichkalaridan haqiqiy zo'ridan Tojikiston paroda eletalaridan so'raganlarga mana xudo xolasa zo'rlardan akalar G'ulomjon aka. Rustamjon, oxir partiyada ham zo'rlarni qo'yib beraman dedim. Like bosib qo'llab-quvvatlab tursin, otangga rahmat deyishsin. Pulini vobshi yengil qilib beraman. Bozorda 6 million sotilayotgan turgan to'g'li so'liqlar bor, Rustamjon 5,5 millionni pastida qo'yib beraman, xayri bilan qo'yib beraman. Xayri bilan. Soni nechta bu yerda? 12 dona Rustamjon, bitta obunachimizniki. Soni 12 bosh. Xudo xolasa akalar qiziqqanlar aloqa chiqsa, bu jonivorni qarang, mashinasini bitta o'shangacha borib
o'ta bo'lakcha ekan. Bu jonivor toniga bitta ahamiyat berib qo'ying. Toza shikolandrangidan, haqiqiy originalidan so'raganlarga mana jonivorlarni qarang. Haqiqiy toza hisorisi mana so'ragan obunachilarimiz bor edi. Mana yetib kelibdi xolisi. G'alamaga qo'chqarni qo'shib so'radi, bu yerda xolisi. Bemalol qo'shib so'radi. Rustamga avgustga o'tib turib, xudo xolisi salqin tushganda bemalol qo'shib so'radi. Bo'ylari 75 ga chiqaradi qo'zlarni. Xudo xolisi mana quyruqlari ochiq, haqiqiy zo'ridan so'raganlarga mana gar bunuslarni qarang. Jonivorda haqiqiy elitasi mana bundaqa bo'ladi. Olib borib akalar 10 yil daromadini olib, maza qilib daromadini qiling akalar. Ishqibozlari ekrandagi nomerlarga aloqa qilsam, aytsam o'ta bo'lakcha ekan. Tonini qarang, jonivorni yuzlab. Qo'yiladi, hammasi bo'lakcha, xudo xolisi. Hammasi bitta tojikni qo'yi. Bitta tojikni qo'yi. 30 ta 40 ta qo'y chiqaryapti turgan bo'lsam, hammasi bitta tojikni qo'yi. Xudo xolisi qo'ylarni zo'r. Zo'r. Bittaga yerda o'zim o'tib olib kelyapti, xudo xolisi. Like bosib qo'llab tursin. Otangga rahmat deb tursin, qo'ydi bari narxini vobshe buyilmay tushirib beraman, xudo xolisi. Tushirib bergan bo'lsangiz, G'ilabjon aka. Narxini necha pulga qo'yib berasiz? Yo'q, 5 million 300 ming ham yo'q. 5 million 200 ming so'mdan xayri bilan so'rab telefon qilsin, Samarqandga dastlabki hini qilib yetkazman. Otangga rahmat deb qo'yish esdan chiqma. 5 million 200 ming so'mdan xayri bilan hojati. Like-ni bosib qo'ying mana shu yerga. 5 dan qo'yversanchi, G'ilabjon aka? Rustamjon 5 million 200 mingdan xayri bilan Samarqandga dastlabki deyapman. 5 dan endi. Men 5 pas degan to'g'risi hijolatman aka. Buni tep-tek 5 milliondan berasiz. Rustamjon sizlar o'zingiz ham emas, 5 million 100 ming so'mdan. 100 mingdan bo'lsa so'rashmaydi. Men aytdim G'ilabjon aka, 5 million so'mdan dastlabki mana qo'ylar 6 milliondan ham o'zi to'g'ri kelmaydi Rustamjon. 5 million so'mdan sizlar o'zingiz yerda qolmaydi. Agar bitta odam oldim deydigan bo'lsa, sotdim men Rustamjon. Joningiz sog' bo'lsin akalar, mana jonivorlarni qarang. Yakkalab olishga savdosi boradi xolasa. Yakkalab olishga bu yerda 6 millionga da qo'yim bor. Optimiga olsam men deb turay. Men optimiga degan bitta pul so'rayman. 5 million so'mdan bir joyga ketaveradi. Bir joyga ketaveradi akalar. Hisor qo'ylar ko'ryapsizlar akalar. 8 million 8 million chiqaryapti. Xudo xolasa qiziqqanlar akalar aloqaga chiqib olasizlar. Ekrandagi nomerlarga aytilgan narx muhim emas. Xudo xolasa akalar kimni shabloniga tushsa negativ kerak emas. Telefon qilib akalar savdosini qilib olasizlar. Savdo akalar sunnat. 10 million deysa ham bab so'rab olasizlar, 5 million deysa ham so'rab olasizlar. Bemalol ekrandagi nomerlarga aloqa chiqasizlar, kimni shabloniga tushsa. Agar videolarimizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lsizlar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin akalar.